Gohida ko'z bilan ko'rib, guvoh bo'lgan voqealarimiz ham aslida haqiqatdan uzoq bo'ladi. Tarmoqlarda Andijon viloyatida 18 yoshli yigit 40 yoshli boshqa bir shaxsni boshiga shisha buyum bilan urgani aks etgan videolar tarqaldi. Bunda ko'pchilik yosh yigitni mushtumzo'rga chiqarishi mumkin. Lekin hozir efirga uzatiladigan lavha orqali voqeaning boshqa tafsilotlari ochiqlanadi. Muxbirimiz Gulzira Rustamova holatga aloqador shaxslar bilan suhbatlashdi. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda savdo do'konida yuz bergan janjal videosi tarqaldi. Videoda finjon bilan erkak kishining boshiga uriladi. Yosh yigit o'zidan katta kishiga qo'l ko'taribdi deyishingiz mumkin. Ha, yigit endigina 18 yoshni qarshilaydi. Kaltak yegan fuqaro esa 40 yoshda. Video tasvirga yaxshilab ahamiyat bering. 40 yoshli fuqaro avval yigitni urdi, so'ng u jahl bilan unga qo'l ko'tardi. Biz holat bo'yicha savdo do'konida bo'lib vaziyatni o'rgandik. 18 yoshli yigit savdo do'koni ishchisi. Uning bir ko'zida nuqsoni bor. Bu jihatini 40 yoshli fuqaro doimo masxara qilib kelganligini aytmoqda. Hisobing noto'g'ri, menga muncha pul berasan deb 40 ming, 45 ming so'm biz oshib pul so'ragan. Aslida hisobiga yoqmasa, to'g'ri hisob kitob qilib beraman aka desam, "Maka, ko'zing" deb chaqirgan. Chaqirganda oldiga borsam boshim yurgan. Urganda yoqmasa orqaga qaytganman. Ikkinchi marta chaqirganda meni kalta yegim kelmasdan o'zimni anaqa himoya qilish maqsadida turgan bakal olib urganman. Fuqaro savdo do'konining doimiy mijozi, lekin uning muomalasi ishchilarga yoqmaydi. TikTok, sniper, anaqa har xil faqat nafratga tegadigan gapi bitta odamni ojiz tomonini bilib olib turib, uni faqat ko'zi, bitta ko'zi ko'rmasligi uchun faqat ko'zini gapirib olib, uni nafratini qo'zg'atganda o'zi. U savdo qilayotgan bola bo'lganda o'zi asli. Doim faqat kechki payt ko'rishamiz, kechki payt do'konga kiradi. Pomni mos holatda kiradi. Ash kuni ham uchastka oila emas, guvoh bo'lgan, ko'zini tag ko'karib ketgan o'ta mos odam edi, o'ta. O'zini bilib his qilmayotgandi. O'g'illari bilan kiradi. 2-3 ta o'g'li bor. Ancha bittasi kichkina o'g'li bor. Kimdir narsalar olib chiqib ketardi. Bo'pti edi, o'z rezilligida kelib turib berib ketar deymiz, bemaydi. Har doim shu shagirdimni kelib turib, haqoratli so'zlar bilan so'kadi. Sniper deydi. Keyin yana boshqa haqoratli so'zlar ishlatiladi. Kaltak yegan shaxs mikrofon qarshisida o'z so'zlarini aytishni istamadi. Video yozuvni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatganlardan noroziligini aytmoqda. Telegramga chiqargan bo'lsa ham, boshqa qilgan bo'lsa ham shunga chora ko'rsin. Buni qila hammaga reklama qilib, bu odamni kidan kun bilan barobar hisoblanadi-da bu. Bu atay qilingan narsa emas bu. Endi bu Allohda aytgani bu peshonamizda bor ekan shu ekan. Lekin Xudo xolisi birovga hech qanaqa nadomatim ham yo'q, davoim ham yo'q, boshqa ham yo'q. Xudo xolisi o'zini pulimga, o'zini qurbimga yetgancha Xudo xolisi tuzalib chiqaman xolos. Men aytadigan gapim. Akadan ming bor uzr so'rayman, qizishib ketganim uchun. Lekin kirgandan keyin chiroyli muomala qilib chiqib ketishini so'rayman akadan. Bo'ldi boshqa. 1983-yilda tug'ilgan fuqaro, Andijon shahar Qo'shari dahasida joylashgan bozorchada Bahor Market savdo markaziga kirgan va u yerda savdo jarayonida shu yerda sotuvchi bo'lib ishlovchi fuqaro bilan o'zaro gap tortishib qolyapti. Hozirda fuqarolarni olgan tan jarohatlarining og'irlik darajasini aniqlash maqsadida sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlangan. Holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilyapti.